Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Ustam Sonbek. Siz Fayzli Tunikafon kanalimizning original versiyasini tomosha qilyapsizlar. Aziz vatandoshlar, sizlarga men hozir darvozaxonani qatirlash jarayoni, karkazlarini, razmerlarini tushuntirib aytib o'taman. Bu razmerlar yangi o'rganayotgan ustalarimizga qiziq bo'ladi. Uydagilariga esa buni tagidagi karkazlari, osnovaniyalari qanaqa bo'ladi, mahkam bo'ladimi, rekani qanchaga ishlatasizlar, qanaqa reka ishlatasizlar degan uydagilari uchun mana shu videomiz. Agar bizning qilayotgan ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa, qo'yayotgan videolarimiz, mana shuncha qilayotgan mehnatlarimizga bir donagina like tugmachasini bosib qo'ysangiz, bizni qilayotgan ishlarimiz ko'proq odamlarga yetib borishi uchun, bizning kanalimiz aktiv bo'lishi uchun o'z hissangizni qo'shgan bo'lasizlar. Xo'p, qadrdonlar, hozir men sizlarga osnovaniyasini, ya'ni ishni boshlanishini tushuntirib beraman. Bu yangi o'rganayotganlarimiz uchun ko'proq bo'ladi. Xo'p do'stlar, mana bu hovuzni atrofdan hovuz atrofini chiqarib olasizlar. Bu obyektimiz darvozaxonaga delafason ketyapti. Delafasondan qatiramiz. Birinchi olib devoldan 7 cm qochirib olasiz mana bu yerdan. 7 cm qochirganingizdan so'ng va mana bu karkazni rekani qiridan qirigacha 40 cm bo'ladi. Buni chiqarib olganingizdan so'ng bu osnovaniya noli, tagidagi noli oraliq mana pastga tushgan hovuzni pastga tushgan joyi 13,5 cm rekadan rekagacha bo'ladi. Xo'p, endi buni hovuzni chiqarib olganingizdan so'ng mana bu sentrifugasini topasiz. Bu yerda hovuzning ichidagi sentrifugasini topganingizdan keyin mana bu reka sentrifuga mana shundan 26,5 cm'dan rekani o'rtasidan o'rtasiga olasizlar. Shunda mana bu oraliq qolayotgan oraliq 24 cm atrofda qoladi. Rekamiz 2x4 sasna reka ishlatamiz. Mana shunaqa 26,5 cm'dan to'qib ketaverasizlar. Uni to'qib chiqarib olganingizdan keyin mana bu shaxmatni terlash jarayonini ham boshlab qo'yganmiz. Mana shunaqa yangi qilib ip tortib olasizlar. Mana o'rtasiga ip tortsangiz, mana bu burchagidan mana bu burchagiga ip tortib olasizlar. Buni boshlanishi birinchi o'chirtda o'rtadan boshlaysiz. O'rtadan boshlab turib, hozir mana yaqinroqdan ko'rsataman. Mana shu sentrifugasini mana tizib olganmiz. Ash burchagini, mana shu burchagini bu yerga qo'yganingizdan keyin ipga bu yog'ini to'g'rilaysiz bo'ldi. Bu perekoslari, gonyalari mana shu holatda tushadi. Buni terib oldingiz, birinchi qatorni terib olganingizdan keyin mana bu yerga ham ahamiyat beringlar. Mana bu yeri 1,5 cm tili oralig'i lentasiga joy qolish kerak. Bir-biriga yapishtirib qo'ymaysiz. O'sha yerga ham ahamiyat bering. Bundan bu yog'i polnisi bir-biriga kiydirib, to'ldirib olasiz. To'ldirib olganingizdan keyin delasini qatirib olasiz. Lentalarni qatirasiz. To'pchalarni, rombilarni qatirib, karnizlarni qo'yib, bu tomonga ham karnizlarni qo'yib, chiroyli qilib tugatib, artib, tozalab qo'yasizlar. Bundan oldingi videomizda mana shunaqangi fasonda, kubra fasonda karkas to'qilishlarini, qatirlashlarini o'rgatgan edim. Videomiz qiziq bo'lgan bo'lsa, bir donagina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, qanaqa ish jarayonimiz qiziq bo'lsa, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Bizning kanalimizdan yiroqlashmanglar, sog' bo'ling, salomat bo'ling aziz do'stlar. Bu videomizni bitgandan keyin bu obyektimizni to'liq videosini YouTube kanalimizga joylaymiz. Sizlar bilan Usta Arslonbek bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.